Damas bilan Labo sotasizlarmi? Cobalt'inglar yo'qmi deb so'ragan akalarimiz uchun shuncha Cobalt olib kelib qo'ydim. Xohlasanglar oq Midnight, xohlasanglar oq Style, xohlasanglar qora Midnight. Cobaltlarni istalgan turidan bor. Style Cobaltimizdan boshlang'ich to'lovi 5800 dollar, oylik to'lovi 4 million 116 mingdan 3 yilga. Midnight Cobaltimizda boshlang'ich to'lovi 5600 dollar, oylik to'lovi 4 million 320 mingdan 3 yilga. Nima deyapti? Qop qora Cobalt Midnightda oqib yurish xohlagan akalarimiz uchun. Diqqat bilan eshitinglar. Bosh to'lov 5800 dollar berasizlar, oylik to'lovlar 4 million 320 mingdan. Nima deyapti? Ukajonim, boshlang'ich to'lov kamroq deydigan akalar diqqatiga yaxshilab eshitinglar. Toshkent shahar, Toshkent viloyati uchun Cobalt Midnight bosh to'lovlar 4100 dollar, oylik to'lovlar 4 million 34 mingdan. Style pozitsiyamizda bosh to'lovlar 3900 dollar, oylik to'lovlar 4 million 34 mingdan. Nima deyapti? Batafsil ma'lumot olish uchun video ostidagi telefon raqamlariga qo'ng'iroq qilinglar.